Arzon Nexia so'ragan mijozlarimiz uchun mana arzon narxda Nexia uchimiz keldi. 2020-yil, краска lari toza, to'rtta yumshoq balon, ABS konditsionerlari bor, metanlar установка lar qilingan. Mashinamiz holatlari juda ham ideal. Narxini keyinroq aytib o'taman. Mana mashinamiz qirilgan, chizilgan joylari yo'q, holatlari juda ham zo'r ekan, ходовой motorlarida ish yo'q, шумка lar bo'lgan. Mana salonlari juda ham матовый turibdi. Mana rullari qo'llari bilan turibdi. Mana salonlari qirilib chizilib ketmagan. Пробег i 217 ming yurgan. Mashinamizni tannarxiga keladigan bo'lsanglar, mana grafika. Boshlang'ich 18 million bilan chiqar ekan, oylik to'lov 3 million 338 mingdan chiqyapti. Mashinamiz tannarxi 100 million so'm. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, kelib ko'rib baraka qilishlari mumkin. Mashinamizni naqd avtokreditga beriladi. Mashinamiz, mana ko'rib turibsizlar, bir vakuumli joylari yo'q. Qirilib, chizilib bir пятно si ham yo'q. Краска lar toza, o'zlaring uchun bemalol kelib tekshirtirib olsalaring bo'ladi. Manzilimiz prospekt Almas kafe ro'parasida ofisimiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'linglar.